hech qachon kompyuterxona ochmang agar shu videoni oxirigacha ko'rmasangiz. Kompyuterxona ochganda bittada ko'p bo'lsin deb 50 ta 60 ta kompyuter qo'ymang. Hali bu biznesni ichidan qanaqa ishlashni bilmaysiz. Bemalol sarsab bo'lib o'ynash uchun boshiga 20 ta 30 ta kompyuter yetadi. Riskni kamaytirsangiz tezroq daromadga chiqasiz. Talab oshishi bilan 10 ta qilib qo'shtirsangiz bo'ladi. Kompyuterlarning eng moshnisi va eng zo'ri bo'lishi shart emas. Ko'pchilik baribir o'sha Dota, Contra o'ynaydi. Kim nima desa ham bu o'yinlarga aslida qimmat kompyuter kerak emas. Lekin klaviatura, mishka, naushnikdan pul ayamang. Sababi har xil odam keladi. Shuning uchun mustahkam va sinovdan o'tganini oling. Qanaqa kompyuter qo'yganingiz, qanaqa remont qilganingiz umuman farqi yo'q. Agar joylashuvingiz noto'g'ri tanlangan bo'lsa, agar 20 ta 30 ta kompyuter bilan boshlasangiz, 80-100 kvadrat joy yetadi. Eng muhimi, yon atrofingizda maktab, ofis, institut bo'lsin va odam oqimi ko'proq o'tadigan joy bo'lsin. O'shanda albatta sizda doim mijoz bo'ladi, tezroq kengayasiz va ko'proq daromad topasiz. Kompyuterxonaga optim narxlarda kompyuter kerak bo'lsa, iCom siz uchun.